Bismillahir Rohmanir Rohim. Aziz mo'tabar ayollar. Ayollar deganda birinchi navbatda hammamizni onalarimiz ko'z oldimizda namoyon. Ayol deganimizda umr yo'ldoshimiz, bolalarimizni onasi ko'z oldimizda namoyon. Ayol deganimizda singillarimiz, opalarimiz, shirin shakar qizlarimiz namoyon bo'ladi. Ba'zi bir kaltafahm insonlar ayollar deganda ayollik iffat.